Sergeli filialimizdagi ich kiyim do'konimizga kirib oldim, qizlar. Bilasiz, do'kon alohida ajratilgan, ayollar bemalol kirib, o'ziga kerak narsalarni tanlab olishsa bo'ladi va hozir скидка ketyapti, qizlar. Faqatgina 50 minglik скидка miz emas, даже bu yoqda 35 000 so'mdan shunaqa двойка larni qilib beryapmiz. Qanaqa двойка, qaranglar, qizlar. Mana bu bitta, ikkita, uchta, to'rtta qator, bitta, ikkita, uchta. Bunaqasiga uchta, bunaqasiga to'rtta qator, qizlar. Jami 12ta qatorimiz sizlar uchun. Atiga 35 000 so'mdan bular двойка mana. Bundoq ko'rsatay. Mana. Ko'ryapsizlarmi? Двойка da, qizlar. Xitoyniki. Sifati yaxshi, xavotir olmanglar. Просто так скидка qilyapmiz klientlarimiz uchun. Bunaqa variantlarimiz bor. Xohlasanglar, mana bunaqa variantlarimiz bor. Razmerlari bor, qizlar, xavotir olmanglar. Расцветка laridan ham ko'rib turibsizlar, qanaqa chiroyli variantlari borligini. Qop-qoralaridan ham bor. 35 000 so'mdan mazza qilib olib olsanglar bo'ladi.